Alaykum. Meros Arpa kanali a'zolari. Bizga yangilik keldi. Postelarimiz ko'rishinglar mumkin. Juda ko'p assortimentlari. Ango firmaning vishkali pastellari, vishka chekilgan nalchkalar to'rtta. Hamma ranglaridan bor. Ko'rishinglar mumkin. Yangiliklarimiz juda ko'p. Qaysi цвет yoqtirganlar bo'lsa, заказ berganlar uchun ham keldi. Yangilik yozuvli pastellarimiz, ustlari вышивка chekilgan firmalar brend. Fabrичный toza pastellardan ko'rishinglar mumkin. Доставка xizmati mavjud. Крупный pastel so'raganlar uchun ham bor, вышивка chekilganli hamma rangidan bor. MM brend firma bo'ladi, material paxta. Ko'rishinglar mumkin. Zarli toza вышивка dan chekilgan. Xabari pastelimizdan hali ham bor. Заказ berishinglar mumkin. Bir kishilik жатка pastelardan ham keldi. Размер lari 1,5 kishilik 1,5 divanga tushaveradi. Ko'rishinglar mumkin. Material yumshoq HB bo'ladi. Yozga muzda ishlatadigan bo'ladi. Hamma rangidan bor. Yosh kattalarga ham bor, yoshlarga ham bor.